Bolajonim, to'xta. Qayerga ketyapsan? Sash! To'xta deyapman lekin. Nima deysan? Nima deysan? Shoshilyapsan. Sashka, chaqirsam qaramaysanmi? Katinang chomodonni olib qayerga ketyapsan? Nima farqi bor senga? Ko'chyapman men. Xotin bilan urushib qoldim, ko'chyapman. E, do'stmisan o'zi? Aytsang yordam ber edim ko'chishga. Yo'q, Furujon, rahmat. Endi seni vaqting yo'q. Sen odamlar ko'dlik qilishing kerak. Men ketdim, jo'rajon. Narsam qolib ketdi. Furujon, iltimos, shuni sumga qarab tur. Faqat hech nima qilmasdan, haymi shuni 5 sekund qaytib kelaman. Tamom, Sashkajon. Katinangga ishonmasang ham menga ishon. Ye? Pasport, bilet? Navoiy, Moskva? Sen mensiz hali Moskvaga ketayotgan bo'ldingmi? Sen gnidaga ko'rsataman hali. Bular чемодан tashlab ketdim-ku. Millat bir narsani ham ishonib topshirib olmaydi uni. Paskud. Korea Aeroflot 1501. Aeroflot 1003, Шереметьево Tower, continue approach runway 2 left. Continue to fly Aeroflot 1003. Qani xotinim tog'asiga telefon qilaydi, olib ketsin bizni. Аппарат абонента выключен или находится в Tfu, yo'q, твою мать, qaydanam xotin gapiga quloq soldim, Rossiyaga keldim bilan. Tfu bilan. Men bir ruschani bilaman bilan, aka. Hech bo'lmasa Furik jo'ramga telefon qilaydi. Ko't bo'lsam jo'ram. To'xtadi. Tushunmadim. Ay, блядь, ёб. Tfu, yoptim. Welcome to Russian, yottavoy rot reji. Sen meni tashlab ketaman deb o'yladingmi? Tort qo'limdan. Turg'iz. Furik, tarvuzni yorsang ham san chiqasan-da. Ha, Sashkajon, xotin tog'asi soldimi? Ha, telefon недоступен deyapti. Sashkajon, bu yerda hech kimga ishonma. Zapomni, Sashkajon, ishonmagin do'stingga, somon tiqar ko'tingga deydi. Silma, Sashka, sen yetim emassan. Meni shunaqa bratanlarim bor. Bitta telefon qilaman, любой problemangni hal qiladi. Haydava tezroq telefon qil, registratsiya qilishimiz kerak. Ay, bala. Qachon ham Rossiyaga kelyapsan? Bir aynalik, madaniy hordiq olaylik. Keyin telefon qilaman, hal qilamiz. Tushundingmi? Fanforik, kistada bir tiyin pul yo'q, shu tog'asiga ishonib keldim bera. Здесь деньги недостаточно. O'zimga qo'yib ber, tushundingmi? Uf, Furik, iltimos, ayt, qayerga boryapmiz? Katinanglarga qidirishga boryapmiz. Ozgina qisib o'tir, taksi paksi to'xtataylik. Qisib o'tir, qisib o'tir. I ana kelyapti, za, shayla. Oho, Merscha. Vaa! To'xta! Furikjon, Oyog'ingga oyog'ingga ol, qildingga orqaga ol. Furikjon, Biladi, buni. Furikjon, Ay, oyog'im. Furikjon, oyog'ing ishdan bo'lmadimi, jo'rajon? Qisib o'tir, plan shu o'zi. Ay! Milisa qayga qarayapti? Скорый помощь qayga qarayapti? Mahalla qayga qarayapti? Milisani chaqir, Toshka, deysizmi? Milisani chaqir, скорый помощь chaqir. МЧСni chaqir, mahalla qo'mitasini chaqir. Bular nimaga yo'l qoidasiga rioya qilmaydi? Nima deysan? Oyoqni ko'chani chiqarding-ku. Akajon, oyog'ingizga hech narsa qilmadimmi? Milisa chaqirmang meni. Pul kerak bo'lsa, o'zim beraman. Puling kerak, telefon qilyapsanmi? Akajon, qilmang, nima xizmat bo'lsa, o'zim tayyorman. Menga qara, chamadonni ol. To'z bo'ldi. Sashka, пошли. Hey, hey, hey! Orqaga o'tir. Menga qara, patarlama, oldin зажигать qil buni, безумный. Bo'ldi, bo'ldi, aka, hozir. Ota bobong Mers minganmi? Mersni minib yuribsan? Tez hayda. Akajon, oyog'ingizga hech narsa qilmadimmi o'zi? Похуй senga. Menga qara, isming nima? Izzatullo. Sen bugundan boshlab men uchun Qodir Alisan, tushundingmi? Красный площадь ga hayda. Bo'ldi, bo'ldi, aka, xo'p bo'ladi. Qisa o'tar sen ham. Ayda boron ayla bibon gul dona dona, ayda boron ayla bibon gul dona dona, در لبی بامم تو بیای کسی ندانه، در لبی بامم تو بیای کسی ندانه، علاقای رسیده ای آبی نمیده، علاقای رسیده ای آبی. Vahima qilma bu yerda. Akajon, keldik. Endi men ketsam bo'ladimi? Нихуя, hech qayerga ketmaysan. Pasporting bormi? Bor, bor, bor. Bu yoqqa ber. Menga qara, Qodirali, agar qochib ketsang, 15 sutka qamataveraman. Tushundingmi? Sashka, tushamiz. Qimillamay ana shu yerda qoqqan qoziqday o'tir. Tushundingmi? Давай, o'li. Yoqyaptimi, Sash? Normalmi? Seni hali ko'p joyda aylantiraman men. Ey, Furikjon, buyog'i o'zi qayer? Bu yer, o, без понятка. Qizil maydon, ruschasiga Красный площадь bo'ladi. Bir ikkitalar keladida, shig'ishig' shig'ishig' rasmlarga tushib ketadi-ku. Keyin o'zimiz ham hamsiyalarga maqtanish uchun shig'ishig' rasmlarga tushamiz. Давай, давай. Давай. چیده چیده تشنه لبامم تو بیای گل چیده چیده. Rasmchalar. Ey, вообще конкретный joychalar. Menga qarada, o, Kilian Mbappe, mana bo'sh chemodaning toza odamga sarson bo'ldi, tushundingmi? Тварь, birinchidan mani kiyimlarim qani? Ikkinchidan, qanday bu chemodanga kirding o'zi? Men hayratda haliyam. Aha, bu иностранец qayerga ketyapti? Lola, kiyimlarini qara. Mana тапочка ni qara. Böyle детский понятка. Kiyimlaring qursin seni. O, Termizak. Bu yoqqa kel. Mana kiyimlarni usha. Mana krossovkani ham usha. Bu kiyimlarni uydagilarga berasan. Tez, urib bu yerdan, hayda. Yeah. Mana xuddi ana shunday qiluvdim. Uf, хотя бы bir ikkita narsa qoldiraydik хотя бы. E, давай tezroq брат laringga telefon qil. Menga qara, Sashkajon, jonim do'stim, och qoringa kalla ishlamaydi. Avval qorinchani to'ydirik, keyin брат anlarga telefon qilaman. Yordam qiling, братан, deb. Ay, kissada bir tiyin pul yo'q, yo'q pul. Sashkajon, не переживай, turibjon. Men bor ekanman, pul нихуя kerak emas. Tushundingmi? Всё, давай ketdik Ol, tezroq. ol mana. To'rov xaltangni ol. Давай. Ey, Furikjon, rahmat ey senga. Hey. Красный площадь da ham aylandik. Qodiralijon, Красный площадь ni mazza qilib aylandik. Endi bir qorinchani g'amlasak, bizlarni restoranga, нормальный restoranga, tushundingmi? Bos, hayda. Lekin menga qarab, choyxona bo'lmaydi, restoranda faqat ovqatlanmaydi. Конечно, restoranga boramiz. To'g'riga hayda. Furikjon, hozir обед qilsak, брат laringga telefon qilasanmi, hay? Sashkajon, avval qorinni to'yg'izaylik. Avval taom, baddas kalom deydi, tushundingmi? Mana, akajon, keldik. Endi uyga ketaversam ham bo'ladimi? О, menga qara, никогда. У меня нога болит, у меня сердце горит, тигр ёбаный таксист, домой идешь, да? Sashka, milisaga telefon qil. Yo'q, akajon, kerak emas, bo'ldi. Menga qara, qimillamay o'tir. Pasporting endi, bo'lmasa 15 sutkaga, Bo'ldi, tushundingmi? aka, shu yerda bo'laman. Muttahamsan sen bizaga. Жди у нас здесь. Заебал qildi, блядь, bekorni bosdim. Ofitsiant. Sashkajon. Tortinmay любой narsani заказ qilaver, tushundingmi? A Forik, bir tiyin pulim yo'q-ku. Не переживай, men borman. Qaraysizmi, yo'qmi o'zi? Sashka, man любой narsani заказ qil, tushundingmi? Bizga yo'lakay. Всё, выполнять. Bismillahirrahmanirrahim. Sashka, беспощадно yeb tashla, tushundingmi? Давай, bor. Так. Sashka, yeb bo'ldingmi? Yeb bo'ldim. Bo'ldi, ketamiz endi. Yeyishga yedik, shuncha narsani qaydan tuylaymiz endi? Sashka, agar yana bir marta pul haqida gapirsang, Красный площадь ga yetib ko'maman, tushundingmi? Esingdan chiqarma. Kalla ishlagan joyda pul na kerak. Menda plan bor. Mana Sashka. Xush kelibsan, добро пожаловать. Sashka, endi qarab tur. Ёб твою рот, что за безобразие? Здесь кто-то контролирует. Нормальные люди питание хотят делать. Здесь гребаный муха. Официант! Давай, Сашка, милиция позвони, СИС позвони, скорую помощь позвони, махале позвони. Официант! Что случилось, молодые люди? Что случилось? Гребаный муха, что сделает здесь? Саш, звони СИС, закрываем чайхана. Не надо никому звонить, все за счет заведения. Точно? Точно. Тогда два пор шашлык с собой. Хорошо. Хорошо. Вот шеф, это они. O'zimiznikilar qoqib ketayotgan ekanda, hozir man sizlarga ko'rsataman, hozir. Молодые люди, постойте. Meni aytyapsizmi? Voy, бля, Sash, men senga aytuvdim, faqat ruscha gapir deb. Qochdik, Sashka.